assalomu alaykum, Farruh Media'ning ashaddiy obunachilari, do'stlar, jigarlar, rahmat hammalaringizga kattakon. Juda xursand bo'ldim do'stlar, shuncha ehson tashladingiz meni. Semin bloklar juda boshlandi, hammasi do'stlar, mana ko'ryapsizlar, ishlar ketyapti. Mana yana semin blok etmagan, semin blok olib keldik bugun. Kasbga keldi mana ustalar, ishni boshladi mana do'stlar. Ko'ryapsizmi, mana yana semin blok. Mana rahmat hammalaringizga, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Mana men yerda kalidorcha qilibdi, ustalarga kattakon rahmat. Kalidor qilibdi, 1.5 kalidor, 3:1 ekan. Rahmat hammalaringizga, qo'llaringizga keyincha ehson qilyapsizlar. Mnlarni diagonali yo'q edi, ustalar diagonal chiqardi. Pullarniz ayol kishi, ayol kishi bundan degan diagonal yo'q ekan. Nimalar, necha diagonal qochdi usta? Diagonali to'g'ri necha edi bu ayolni qo'yganda? Ayol qo'yganda 40 santimetr yo'q, buni yog'i 40 santimetr yo'q. Mana hozir diagonal to'g'ri bo'ldi. Ikkita xona nechiga necha bo'ldi hali? 5:3. Ikkovi ham bir xilmi? Ha, ikkovi bir xil. Kalidor necha bo'ldi? Kalidor 1.5. Kalidor 1.5mi? Mana ko'ryapsizlar, xayr do'stlar, bilmaklar boshlasizlar. Hammangizga rahmat. Thank you.
Şahsım salam diyor. Şahsı geçelim, şahsı geçelim. Nasıl geçelim? Sen de ne? Şahsızın, müdürün, buraya bakıyorum. No tengo que llegar. Para todo el copo. Pues yo voy a jugar. ¿Sí? Yo voy a jugar. ¿Qué son? ¿Qué son? ¿Qué son? ¿Qué son? Yok artık ha.